Assalomu alaykum, qadrli do'stlar. 2025-yil 29-iyun sanasi. Mana, karmen noklarni sotib olasa. Mana shu holatga keldi, o'rtoqlar. Уже pishib yetilyapti yana. 4 kun, 5 kun, uzog'i bilan bir haftaligi bor, o'rtoqlar. Kalibri bundan ham yirik bo'ladi. Yana ham rang oladi, o'rtoqlar. Yilda bu bog'da videosini qo'yib boramiz, do'stlar. Buni ko'chatlardan ko'paytirganmiz. Kimga buni ishonchli ko'chatlar kerak bo'lsa, 99lik 845 01 95 raqamiga telefon qilaverasizlar, o'rtoqlar. Karmen nok, tagi bexi, bexiga payvand bo'lgan, sxemasi 5 ga 1 sxemada ekilgan, hosildorligi o'ta zo'r. Noklarni ichida kasallikka eng chidamli nok mana shu karmen nok hisoblanadi, o'rtoqlar. Uchtasi 1 kilodan oshiq bo'lib ketadi. Ekishni tavsiya qilamiz, daromadi ham o'ta kuchli, o'rtoqlar. Mana, hammasi mevani bir xilda quyib yuborgan, o'rtoqlar. Noyabr oyida ko'chatlar tayyor bo'ladi. Ko'chatlarga aloqaga chiqaverasizlar, do'stlar. Xudo xohlasa, ko'chatlarga заказ olishni boshlaganmiz. Mevali ko'chatlar assortiment barcha turidan bor, o'rtoqlar. Aloqaga chiqaverasizlar. Mana, mevani hammasi bir xilda quyib yuborgan, o'rtoqlar.